Doktor hamda bu Xitoy bu josusluq guruhi hamda yuqorida shu xabarlarda chiqqan shu mashinaning ichidagi shu uskuna bilan telefonimiz masalan bizning shu ishxonaning atrofiga keldi masalan qancha yuz metr yerdan mening telefonimda mening xabarim siz masalan shu mishada turgan narsani nimalarga erisha oladi, nimalarni mening xabarimni siz ola oladi. Mening yoki men bilan aloqalashgan masalan shu Uyg'urlar va ular bilan aloqalashgan turklarningki davlat xodimlarininki nimalarga erisha oladi? Qandaq narsani olib keta oladi masalan shu uskunlar bilan. Buningki ehtimolliklari ko'p. Birsiga eng oldi bilan oladigani o'rin belgilash. Masalan, telefonninki men palani yerda mana uchur kerak deb to'g'ri yo'llagandan keyin antenna shuninki naq o'rnini, geografiyalik o'rnini belgilagandan keyin Xo'sh. shunga o'xshab asosan antenna iz qo'g'lay oladi. Bu eng oldida oldigani. Ikkinchisi telefonda sim kartasida IMSI bo'lgan bilan telefonning o'zida yana bir nomer bor. IMEI deydigan. IMEI nomeri deydi. Bunun belli bir konu birleşmesine basqandan keyin telefonning shu nomeri chiqadi. Undan keyin u telefonninki bu nomerlari telefonninki qayerda ishlangan telefon, qaysi nusxadagi telefon, qanday modeldagi telefon degandek narsalarninki telefonninki nimasini ko'rsatib beradi. Undan keyin telefon to'g'rilangandan keyin albatta uning IP adreslari bo'ladi. Undan keyin şu telefonga qaçılanğan bir qism asboblarninki nusxalari masalan u narsalarni qildi. Demak, bu yumshoq detalninki masalan mashg'ulot sistemasininki Androidning qanchinchi nusxasi, iOSning qanchinchi nusxasi degan vaqtida shu nusxalarga asosan uningki bexatarlik yo'chuqlari bor. Bexatarlik yo'chuqlar to'g'riliq ma'lumot bo'lgandan keyin anan keyin bu bir antenna bo'lgan ekan albatta yolg'iz signalni qabul qilmaydi. Hatto keynigandir bir narsa avatlaydi. Bu yerda ehtimollar nima degan vaqtida telefonga masalan ma'lum bir narsani yo'shirib etishi mumkin. Ziyonkashlik qiladigan troya o'xshash bir narsalarni yo'shirib etishi mumkin yoki bo'lmasa bir SMS bir narsani avatishi mumkin ma'lum bir ulanishlar bilan yoki ma'lum bir do'stimizning nomida bizga bir uchurlarni avatishi mumkin. Qilgandan keyin biz uni ochdik. Ochgandan keyin u ochgan narsa cho'qim biz o'ylab ochgan narsa bo'lishi notayin. Masalan, deylik biz bankning nomida masalan bankaga buncha pul kirdi, bir e-banking kirib buni bir dalillayapti. Degandek narsani qilgandan keyin biz ishlatuvchi ismi, pasportni bergandan keyin ularning hammasi Alanın qo'liga tushdi. Tushgandan keyin SMS ikki bosqichli dalillash bankidan kelgan bo'lsa, uni tutib qilib, shu orqali bizning bankimizga kirib, bankini quruqlab qo'yishi mumkin. Yoki bo'lmasa, shuni bir ma'lum bir ulanishni ochgandan keyin, shu ulanishda uloqliq bo'lgan, ya'ni ma'lum bir nima deydi, programmani ijro qilish yoki bo'lmasa bir narsani qachilash degandek narsani qilishi mumkin. Shunlarni yumshoq detalninki nusxalardagi yo'chuqdan foydalanib shuni mos keladigan bir narsani o'rlashtirib aytgandan keyin telefonimiz normal antenna qo'llangandan keyinmi Alanning kontrollariga tushib ketadigan ishlar bo'lishi mumkin. Masalan, telefonimizningki ichiga ma'lum bir narsani o'rlashtirib aytgandan keyin o chaqda telefonimizning ichida saqlanmoqda rasmlar bo'lishi mumkin. Telefon nomerlari bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa boshqa burun yozishgan qisqa uchurlar, shunga o'xshash narsalarni bular olalaydi degan gap bo'ldi. Hatto masalan, o'tirib turib tinchlayotgan bo'lganligi uchun, hatto o'tirdagi kelishim, bexatar bo'lmagan kelishim bo'lmaganligi uchun ba'zan qulplab yo'llangan uchurlarni balkim ular anglay olish ehtimoli bo'lishi mumkin. Bu yerdagi narsalar mumkin degan so'zni qaraq ishlatdim. Bu yerda biz mushu sohadagi maxsus tadqiqot ilib berilgan mutaxassislarninki analiz doklati qarshimiz kerak. Zodi haqiqatan nima ish bo'layotganligini. Xuddi hozir yangidan o'tgan narsa bo'lganligi uchun uningki tafsili narsa o'tirg'aylar chiqqani yo'q. Ammo burungi tarixdagi mushunga o'xshash voqealardan silishtirgan vaqtida, demak, telefonning ichiga bir narsa yushirish ehtimoligi, yushigan yumshoq detalni anan keyin teximo ilgirliga holda ziyonkashlik qiladigan narsalarni qilish ehtimoligi nayt yuqori. Yani mesela nima o'rlashtirayotganga bog'liq telefonning ichida. Shunga telefonning nusxalarini davomli yangilab turish, ishlatmaydigan applarni o'chirib turish, davomli har qanday bexatarlik to'g'risida so'zlagan vaqtimda deyman, telefonning nusxasini yangilashga diqqat qiling. Zarur bo'lmagan applarni qachilamang, undan keyin manbasini qo'ymagan yerdagi applarni qachilamang deb davomli deb turgan narsam shu. Chunki ularning hammasi ashtaq narsalarga yuchuq tayyorlab beradi.
Hamda hozir biz tor texnikasini gapini qilyapmiz. Bu yerdami texmi yangi bir yuchuqlarni so'zlashga to'g'ri keldi o'sha.